Man butunlay kinodagi faoliyatimni to'xtatdim. Manga сахар bo'yicha professional vrachlarimizni yordami kerak. Ana sog'ligim bo'yicha 3-4 ta muammolarim bor. Vrachlarning yordamiga muhtojman. To'g'risini aytsam, kasallik ekan. Mani ma'lumotim yo'q edi. Bu narsani ota-onam ham mana birinchi marta eshitib turibdilar, bilmaydilar. 25 yil mobaynida Ahad Qayum bilan birga bo'lgan o'zbek millatiga, muxlislarimga, hammaga rahmat. Xayrlashadigan kunimiz ekan. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Bir video murojaat bilan chiqyapman. Man shou biznesdagi faoliyatimni butunlay to'xtatdim. Balki to'xtatishga majbur bo'ldim. Balki mayli, kimdir ustimdan kular, kimdir piar deb o'ylar. Hamma narsani vaqt ko'rsatadi. Boshimdan juda ko'p sinovlar o'tdi, depressiyalar bo'ldim. Endi sohamni juda ham yaxshi ko'raman. 60 dan ortiq kitob yozdim. 2000 dan ortiq she'rlarim hit darajasiga chiqdi. 300 dan ortiq film oldim, 20 dan ortiq seriallar. Hammasini yaxshi kutib oldingizlar. Mani mashhurlik darajasigacha chiqishimga sababchi bo'lgan muxlislarim, hammalaringizga rahmat. 25 yil davomida Ahad Qayum bilan birga bo'lgan, qo'llab quvvatlaganlar, hammasiga rahmat. Lekin juda og'ir bo'ldi. Ya'ni kim mana shu kino bozorida mana shu 300 ta filmni ichida katta qarzdorlik boshimga tushdi. Bu narsani ota onam ham mana birinchi marta eshitib turibdilar, bilmaydilar. Hech kimga sezdirmasdan, hech kimga og'irligim tushmay, shu muammolarimni o'zim yechishga harakat qildim. 5 yil davomida 300 ming, 400 ming dollarga yaqin qarzni o'zimni kuchim bilan, o'zimni mehnatim bilan, и buni oqibatida bu uyushtirilgan bir hujumga o'xshagan va manga nisbatan shunaqa darajada nohaqliklar, tuhmatlar, ayollar bilan bog'liq, qizlar bilan bog'liq va kinolarimni mavzulari, ismlari bilan bog'liq negativlar ko'p bo'ldiki va man butun millatni oldida fahsh kinolar oladigan, 18+ kinolar oladigan, yomon kino oladigan rejissyor obraziga aylanib qoldim. Qarzlarim oqibatida blogerlik faoliyatimni boshladim va Instagram orqali sizlar bilgan shov-shuvli piarlarim orqasidan 3 yil mobaynida, 2020 yildan 2023 yilda deyarli 300 ming dollarga yaqin qarzlarimni to'ladim va o'z kuchim bilan. O'ylashlaringiz mumkin, tanishlaring ko'p, yaqinlaring ko'p, lekin umuman foydasi bo'lmagan. Buni boshida qarzi bor odam, kimdir eshigini taqillatib borgan odam tushunadi. Shaharda eshigini taqillatib bormagan odam qolmagan, lekin ming afsuski, foydasi bo'lmagan. Lekin mana shu piarlarimni orqasidan 3 yilda deyarli hamma qarzlarimni to'lab, ota onam, birinchi navbatda ota onam bu narsani ko'tara olmaydi. 14 yildan beri onam juda og'ir kasallik bilan kurashadilar. Qo'rqaman, bitta nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, shu ota onamdan birinchi navbatda ayrilib qolishdan qo'rqaman va ularga hech qachon bu gaplarni aytmaganman. Mana shu Instagram orqali aytyapman va bunga kuch topish oson bo'lmadi. Kimdirlar, mani yomon ko'radiganlar, mani yomon ko'rib qolib, mani judayam televizorga chiqishimni yoki mashhurlik darajamni ko'rish xohlamaydiganlar uchun bu yaxshi yangilik: man butunlay kinodagi faoliyatimni to'xtatdim. Xudo xohlasa, yaxshi kontentlar, sizlarga foydasi tegadigan, sizlarga ma'qul bo'ladigan kontentlar bo'lar qachondir, lekin hozircha qaytish niyatim yo'q. Balki faoliyatimni blogerlik davom ettirarman, balki umuman mani qaytib ko'rmassizlar. Nima bo'lgan taqdirda ham mandan rozi bo'linglar. 25 yil, 25 yil mobaynida manga yordam bergan ustozlarim, hammasiga rahmat aytaman и hammadan kechirim so'rayman. Bilmay kimdir dilini og'ritgan bo'lsam, mani kechiringlar. Mana shu 6-7 yillik depressiya, stress qilishlarni orqasidan mana qandli diabet, сахар kasalligini orttirdim va majburman, bu sohani davom ettira olmayman, chunki mana shu kino sohasiga kirib topganim shu bo'ldi. Xullas, ota onamga qarashim kerak, davolanishim kerak, kuchli bo'lishga, hech kimga sezdirmaslikka harakat qildim ko'p yillar mobaynida, kulib yurishga, kuchli ko'rinishga, ichimdagi og'riqlarimni ko'rsatmaslikka harakat qildim, lekin ilojim bo'lmadi. Bu yog'i Allohga tavakkal ki, umuman oddiy hayotda yasharman ki, bu yoqda mani qanaqadir yomon holatda ko'rarsizlar, moshinasiz, uysiz. Man Allohga tavakkal qildim. Agar kimdadir nimadir taklif bo'lsa, bilasizlar, man soham matematika, fizika, iqtisodchiman, marketing sohasida katta tajribaga egaman. Balki shu sohada davom ettirarman faoliyatimni. Nimadir takliflaringiz bo'lsa, man tayyorman umuman boshqa sohada ish boshlashga. Manga сахар bo'yicha professional vrachlarimizni yordami kerak. Ana sog'ligim bo'yicha 3-4 ta muammolarim bor. Vrachlarni yordamiga muhtojman. To'g'risini aytsam, manga kuchli psixologlar kerak, chunki yomon depressiyadaman, stress ko'p oldim, lekin o'zim yengib, o'zim o'tib ketaman deb o'yladim. Man topolmadim yo'lni. Balki bundan buyog'iga mani avtobusda ko'rarsizlar, metroda ko'rarsizlar. Man juda qimmat obrazda yurganman xalqni ichida shu paytgacha. Bunga mani do'stlarim yordam bergan, katta katta kiyim do'konlari, katta-katta avtosalonlarimiz, qurilish kompaniyalari mana shunaqa chiroyli, juda богатый qilib olib yurdi. Lekin o'zi aslida unaqa sharoitdagi bola emasman. Yaqinlarim biladi. Endi manzilimiz shu yergacha ekan. Man bilan birga bo'lgan hammaga rahmat. Ijodimda mani shoh asarlarimni yaratib, haqiqiy do'st bo'lib, bungacha yonimda turib olib kelgan do'stlarimga rahmat aytmoqchiman. Ozodbek Nazarbekovga, ustozim Bobur Bobomurod, rahmatli Musoxon aka Nurmatov, Said Muxtorov, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Sizlarga rahmat birinchi navbatda. Studiyamda yonimda turgan, xizmatlarimni qilgan shogirdlarim va birinchi navbatda ota-onam va mani eng og'ir kunimda yonimda turgan Rustam akamga rahmat aytaman. Bu yog'i Allohga tavakkal. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Alloh rozi bo'lsin. Mendan rozi bo'linglar. Yaxshi kunlarda diydorlashaylik. Mani yomon ko'rganlar, yaxshi ko'rganlar, hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin.